Aynan mana shu vaziyatdan keyin rasmiy ravishda Xabi Alonso Real Madridni tark etishni qabul qildi. Keling, buni birgalikda ko'rib chiqamiz. Avvalambor, hoziroq obuna bo'lib qo'ying. Chunki eng qiziqarli, ko'plarni ahamiyatidan qolib ketgan vaziyatlar faqatgina bizada. Mana bu videoga yaxshilab ahamiyat bering. Barselonaga mag'lub bo'lganidan keyin Xabi butun jamoaga birgalikda kelib, Barsa o'yinchilariga hurmat ko'rsatishni so'rayapti. Ammo Kilian Mbappe nimagadir jahl qilib, barcha o'yinchilarni o'z yoniga tortib, "Bunaqa narsalarni qilmaymiz", deb aytyapti. Uni hatto Rodrigo ham qo'llab-quvvatladi. Va oxirida esa taqdirlash marosimida jamoaning prezidenti Alonsoni ko'ziga ham qaramadi. Keyin esa ispaniyalik murabbiy rahbariyatni yoniga chiqib, "Bu o'yinchilarni egosi juda ham katta. Bular mani aytganimga kirishmayapti. Bunaqa tarzda biz hech narsaga erisha olmaymiz", deb o'z o'rnini, afsuski, tark etdi. Xo'sh, sizningcha, bu vaziyatda kim aybdor? O'yinchilarni aytganini qilmagan Alonsomi yoki murabbiyni so'zlariga kirmagan futbolchilarmi?